kuni kecha sobiq Ummon guruhining xonandasi Zohid Rizqiyev dahshatli avtohalokatga uchradi. Baxtsiz voqea sodir bo'lgan vaqt xonanda aynan mana shu tanib bo'lmas darajaga kelib qolgan mashinani boshqarib ketayotgan bo'lgan. Aniqlik kiritilishicha yo'l transport hodisasi kecha soat taxminan 23:00 larda poytaxtimizning Yunusobod tumanidagi Ahmad Donish ko'chasida sodir bo'lgan. Voqea aynan mana shu yerda yuz bergan. Ma'lum qilinishicha 1990-yilda tug'ilgan haydovchi, ya'ni sobiq Ummon guruhining xonandasi BMW rusumli transport vositasini boshqarib ketayotgan vaqtida rul boshqaruvini yo'qotib, dahshatli yo'l transport hodisasi sodir etgan. Internetda tarqalgan videolardan ko'rish mumkinki, bir qancha odamlar mashinani harakatga keltirib, ichida qolib ketgan odamni tashqariga olib chiqishga urinishgan. Avtohalokat natijasida 1994-yilda tug'ilgan yo'lovchi ming afsuski voqea joyida vafot etgan. 1995-chi hamda 1996-yilda tug'ilgan yo'lovchilar esa tan jarohati olib shifoxonaga yotqizilgan. Video tasvirlardan ko'rish mumkinki, ushbu yo'nalishda harakatlanib kelayotgan mashina aynan mana shu barjorning ustidan sakrab o'tadi. So'ng esa mashina yo'ldan ag'darilib o'tib, bir necha marotaba aylanib taxminan mana shu yerlarga uchib tushadi. Guvohlarning so'zlariga ko'ra, mashinani haydovchi juda ham katta tezlikda boshqarganligi aytilmoqda. Yo'l transport hodisasi oqibatida 3 nafar bemor poytaxtimizdagi 7-chi sonli shahar klinik shifoxonasiga olib kelingan. Xo'sh, ular kelganida bemorlarning ahvoli qanday edi? Kecha kechqurun shifoxonamizga 3 ta og'ir bemor olib kelingan. Birinchi bemor ahvoli o'rta og'irligi, hushdorligi sababli shifoxonaga yotqizilmagan. Birinchi yordam ko'rsatilgan va unga ambulatorda olib borilgan. Ikkinchi bemor ahvoli og'ir, bosh miya jarohatlari sababli shifoxonaga yotqizilgan. Hozirda ahvoli yaxshi, stabil, ijobiy ko'rsatkichlar bilan hushida, davo muolajalari davom etmoqda unda. Xo'sh, xonandaningchi, uning hayoti xavf ostida qolmoqdami? Shifokor bu haqda ham bizga ma'lumot berdi. 3-chi bemor ahvoli og'irligi sababli reanimatsiya bo'limiga olib kirilgan. Hushi o'zidamasligi, bosh miya og'ir jarohati, bosh miya og'ir lat yeyishi, bo'yin sohasida jarohati sababli bemorga darhol sun'iy nafas apparati ulangan. Hozirda ahvoli og'ir. Bemorga kerakli tekshiruvlar va kerakli shifokorlar tomonidan konsultatsiya qilindi va bemorni hozirdagi ahvoli og'ir deb baholanmoqda. Intensiv davo muolajalari davom etmoqda. Mazkur yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan vaqt xonandaning rafiqasi o'zining Instagram sahifasida quyidagi ma'lumotlarni e'lon qildi. Bir necha kun avval internet olamida Zohidning turmush o'rtog'i uni xiyonatda ayblagan haqida xabarlar tarqalgan edi. Ma'lum bo'lishicha, xonanda yo'l transport hodisasi sodir bo'lishidan biroz avval ayoli bilan gaplashib, u bilan kelishib olib, uning oldidan chiqib ketgan. Xonandaning ayoli ushbu kelishmovchiliklarni homiladorlik paytida kuzatiladigan stresslar va jahli chiqqanligi sababli yuzaga kelganligini aytgan. Biz turli mishmishlarga oydinlik kiritish maqsadida xonandaning turmush o'rtog'i bilan telefon orqali suhbatlashmoqchi edik, lekin ayni paytda xonandaning turmush o'rtog'i homilador ekanligi va shu sababli shifoxonada davolanayotganligi uchun ular bilan suhbatlashishni imkoni bo'lmadi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmati rahbari holat yuzasidan rasmiy munosabat bildirdi. Mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tergov departamenti tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266 moddasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va hozirgi vaqtda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Shu o'rinda biz kasalxonada davolanayotgan bemorlarni tezda sog'ayib ketishini tilab qolamiz. Hurmatli haydovchilar, yo'llarda harakatlangan vaqtingiz yo'l harakat qoidalariga doim rioya qiling. Aks holda oqibati biz o'ylagandan ko'ra ayanchliroq yakun topishi mumkin.